Voqelikni maksimalni adekvat tushunadigan odam xotirjam bo'ladi. Deylik, shaharda zo'r tish shifokori bor. Xo'p, nechta kasal ko'radi u? Men baxtli bo'lish haqida o'ylamayman. Chunki nimaga? Mening konkurentlarim kimlar bo'ladi? Faqat hammasini tashlab blogging bilan shug'ullanayotganlar bo'ladi-da. World class bo'lmoqchi bo'lsangiz, tan olmoqchi bo'lsangiz, qolgan hamma sohalar katta ehtimol bilan sacrifice bo'ladi. Bu normal, bu tabiiy jarayon. Matematikadan olimpiadaga chiqmasmi, shaxmatdan chempionatga chiqmasmi, qolgan fara sacrifice bo'ladi baribir. Tashqi ko'rinishimizga baho berishimiz oson, rasmimizni ko'rsak bo'ldi. Lekin fikrimizni kamdan-kam baho beramiz. Mana biz o'zimni to'r baholi blogger deb hisoblayman. Lekin o'tirib choyxonada o'rtoqlaringizni shaxmatda yutib qo'yish uchun hamma narsadan kechib olish shart emas. U hattoki yozib tashlab yuborsangiz ham farqi yo'q. Ha, o'zi yozgan bo'lsa anaqa bo'ladi-da. Ha, o'zingizning fikringizga o'zingiz tashqaridan baho bera olasiz-da. Bundoq qaraysiz-da. Hech o'zingizning eski notlaringiz, o'zi eski anaqalar yozgan narsani ko'rib qolganmisiz? Odam boshqacha his qiladi o'zini. Nimaga unaqa desa? Chunki o'zingizning fikringizga tashqaridan baho berib ko'rasiz-da. Tashqi ko'rinishimizga baho berishimiz oson, rasmimizni ko'rsak bo'ldi. Lekin fikrimizni kamdan-kam baho beramiz-da. Bu powerful va juda zo'r narsa. Fikringizga tashqaridan qarab. Bir oyda bir marta yozaman. Misol uchun aytaylik, avval taxminan 3 yildan beri shunaqa, bir oyda nima bo'ldi hayotimda, nima o'zgarishlar bo'ldi, qanaqa ketyapti. Dazi shularni o'qisam, uje boshqacha narsa bo'ladi. Endi bitta narsani ko'rib qoldim, shu 2019-dami, 2019 boshida shu shakras bo'lmaydi anaqa aytadigan. Kalisio balansizm bo'yicha yozgan ekanman-da, anaqa Jahongir aka treninglarida shu maqsad qo'yish bo'yicha anaqalarda bo'yicha yozgan ekanman. Hozirgi menda eng yana ko'p o'ylantirayotgan narsa qanaqa qilib odam hamma sferada, ya'ni hamma odam butun hayoti davomida baxtli bo'lsa bo'ladi. Ya'ni hamma tarafda muvaffaqiyatli bo'lsa bo'ladi. Bu bo'yicha juda ko'p izlandim, ya'ni bu yerda podkastlar ko'rdim, shu kitob jurnallar o'qidim, anaqalar o'qidim. I misol uchun yaqinda ayaz trening ko'rib qoldim-da. Bu kurs qildi yaqinda. Ideal anaqa god degan, bu yerda 10 ta sfera qilganda, 10 ta sfera bo'yicha qanaqa qilib bittasi bo'yicha eng zo'r, ya'ni top bo'lish va 9 tasi bo'yicha yaxshi o'yinda bo'lish bo'yicha bo'lganda. Mana shu bo'yicha misol uchun sizda qanaqa kelma men o'zimni menda bordi, menda 8 ta bor hozir. I bunda o'zim balam qo'yganman, misol uchun 10 ball chiqadi, necha ta ball qo'yganman. I uni keyin aytaman, misol uchun siz birinchi sizda qanaqa o'zi bo'ladi? Nima o'zi kerakmi bu narsa? Kerak bu o'sha hayotingizdagi sferalar qancha yosh bo'lsangiz shuncha kam bo'ladi. Masalan, uchun talabada 2 ta bo'ladi. Uchobasini qilsin, sog'lig'ini qarasin, uchobasini qilsin. Masalan, uchun yosh kattalashgan sari, masalan, ishga kirganingizdan keyin uje robota paydo bo'ladi, do'stlar paydo bo'ladi, chunki uje maktab paytingizda sinfdoshlaringiz yoningizda, o'rtoqlaringiz yoningizda, hozir do'stlar ham shunaqa farzandli odamda 10 ta bo'lib qolarkanda, shunaqa farzand qo'shiladi, xotin qo'shiladi, simya qo'shiladi, do'stlar, mana shunaqa qo'shilib 10 ta bo'ladi. Ayaz katta ehtimol bilan o'sha anaqadan olgan, Oskar Hartmanndan olgan, Disitiboriya deb aytadi. Oskar Hartman. Ya'ni 10 ta kurash deydi-da, Disitiboriya degani 10 ta kurash deydi. 10 ta hayotdagi 10 ta narsada 7 dan baland baho bo'lish. Bittasida o'sha 10 balli bo'lish va qolgan 9 tasida 7 balli bo'lish haqida gapiradi. Yozgan kitobida, o'sha Daily Prosta kitobida yozgan. Bu sfera 10 ta degani sizda ham 10 ta bo'lish kerak degani emas. Masalan, uylanmagansiz, farzandingiz yo'q. Bu qismi o'sha masalan uncha muhim emas, ya'ni hozirgi holatda. Hozirgi holatda qolganlarga 10% dan ko'proq fokus bergan yaxshida. Bu yerda logika nimada? Logika o'sha sohada 10% dan 100% dan 70% yoki 10 bahodan 7 baho yoki 4 baholik deylik. 4 baholik natijaga chiqish. Bo'ldi shu. 4 baholik natija nima degani desa, siz o'sha sohani tashab ketmayman degan darajada yomon emassiz. Lekin birovga maqtana oladigan darajada ham zo'r emassiz. Misol uchun zal tosh ko'tarish. Borasiz zalga VC qilyapsiz. Tashab ketmaysiz endi, chunki VC qilyapsiz. Lekin mana meni muskullarimni qara yoki men kelman chempionatga chiqib, mana yalang'och yura olaman bemalol degan maqtanishda maqtana olmaysiz ham. Yoki deylik, bitta sferangiz blog bo'ladigan bo'lsa, mashhur bloggerlarga o'xshab 100 mingta podpischingiz yo'q.
Lekin bir dona ham emas, yoki to'rt dona, butun oila a'zolaringiz ham emas. 100 ta, 200 ta, balki 1000 ta, 2000 ta dur. Bu ham bitta bo'ria. Ya'ni shu 10 ta, 10 ta bo'lganing bitta qismi. Ya'ni to'rt baho deb shu. Mana biz o'zimni to'rt baholi blogger deb hisoblayman. Ya'ni 5 baholi blogger bo'lish deganda har kun kontent chiqarmayman va u darajada butun O'zbekiston tanilgan darajada emasman, lekin 3 baholi ham emas. Ya'ni butun faqatgina oilamdan boshqa odamga qiziq emas bo'lgan darajada kontent emasdi. Bu mana to'rt bahoni kriteriyasini bildirib beradi. Va shunaqadan 10 ta soha bo'lsa, qolganini o'sha to'rt bahoga qilish. Bitta asosiysi. Asosiysi bu endi hamma etapda har xil bo'ladi hammada. Menda misol uchun hozir kim menda biznes bo'lsa, sizda karyera bo'lsa, kimdadir bu qaysidir etapda oila bo'ladi, qaysidir etapda farzandlar bo'ladi, qaysidir etapda ota-onasi bo'ladi. Shunaqa. Buni qanaqa qilib qilish degani, bunda o'sha birinchi nimaligini belgilab olishingiz kerak. 8 tani belgilab oldingizmi? Nimaligini? Ha? Men birinchisi bu health sport. Sog'liq bilan sport bitdi. Ikkinchisi karyera. Ikkinchisi relationship family. Munosabatlar oila. Keyingisi self development. Hobby. Beshinchisi oltinchisi duhovnost. O'zbekcha ham ruscha ham, inglizcha ham topolmadim buni anaqasini. Duhovnost. Bu yaxshi, yaxshi bitta so'z tanlovi. Keyingisi money, investing bor, earning bor, spending bor, qanaqasi bor. Oxirgi 8-inchisi bu environment, network. Savol nima deydi? Shu ikkita, ya'ni ikkitadan nima qo'shish kerakmi? Ikkitadan nima qo'shish emas, chunki men butun hayotim hozirgi muzoqa deylik, taxminan 3 yil ichida mana shu narsani agar mana shu deylik, olib chiqa olsam, darajaga, tasvir darajasiga yetkazsam, siz to'g'ri belgilay olasiz. Mana buni kotaro belgilaganman. O'zi mana qanday kelib chiqib turibdi. Mana 8 ta narsani olib chiqish, ya'ni bittasi bo'yicha ham eng zo'r bo'lish bu bo'tdi menda karyera, ya'ni biznes innovatsiyaning, ya'ni prem top etapga yetish, qolganlari bo'yicha shu 10 talikdan 7 talikka chiqish. Shu narsa aniqlanganman. Endi bu anaqani bugun emas, shu Jordan Petersonning bitta videosini ko'rib qoldim. Muvaffaqiyatli bo'lish uchun prem bitta soha bo'yicha juda muvaffaqiyatli bo'lish uchun iloji yo'q hammasini tinglab ketishdi. Ya'ni u aytayapti, agar kuchli bo'lmoqchi bo'lsang, ya'ni sohang bo'yicha top bo'lmoqchi bo'lsang, ba'zi ham qolganlardan voz kechishing, ko'p narsadan voz kechishingga to'g'ri keladi. Ya'ni, misol uchun kuniga 15-18 soatlab ishlashga to'g'ri keladi muvaffaqiyatli odamlar. Agar chunki muvaffaqiyatga erishish uchun ba'zi ham ko'proq shug'ullanish bu kalit zotda, misol to'g'ri o'tdi, samarali samarasiz bo'lishi mumkin, lekin ba'zi ham ko'p harakat vaqtni sarflagandan keyin bu nima deydi? Rezultatdan balandroq bo'ladi degan ma'noda ana qildi. Lekin hammasi teng olib ketish, teng olib ketmoqchi bo'lsang, bittasidan zo'r olib ketishni ham qiyin degan ma'noda qildi. Shu o'ylandim, misol uchun o'zi bizda qanaqa nima qilsa bo'ladi mana shu yerda. Misol uchun bittasi top bo'lish va qolganini ham narvan uyinda bo'lish, ya'ni sog'liqdan muammo bo'lmasdi, oiladan muammo bo'lmasdi, shaxsiy rivojlanish hammasi bo'yicha. Hozirgi etapda hammasiga misol uchun e'tibor qaratyapman. Lekin misol uchun aytaylik, karyera bo'yicha misol uchun ko'p shug'ullanolmayman o'zimnikiga. Hammasi teng ketyapti. Ya'ni birinchi o'rindagi prioritetni to'pga olib chiqolmayman. Gapida Petersonning gapida jon bor. Hozirgi balans ushlash orqali making a living qilsa bo'ladi. Ochiq qolmaysiz. Yaxshi yashasa ham bo'ladi. Yaxshi pul topsa ham bo'ladi, hattoki. Chunki balansirovanli odam baribir ishni ham xotirjam qiladi, fokusi ham joyida bo'ladi. U aytgan narsa ko'proq menimcha anaqa gap. World class-ga aytganda, xochni xoch ajralib turmoqchi bo'lsangiz, world class bo'lmoqchi bo'lsangiz, tan olmoqchi bo'lsangiz, qolgan hamma sohalar katta ehtimol bilan sacrifice bo'ladi. Bu normal, bu tabiiy jarayon. World class bo'lmoqchi bo'lsangiz, mana Lex Friedmandan oladigan bo'lsa, eng zo'r podkastda oladigan yoki o'sha eng yosh o'sha MIT dagi professor deydigan bo'lsa, sacrifice bo'lgan. Shaxsiy relationship-lari deylik, oilasi yo'qligi, tug'ilgan vatandan uzoqdaligi, bu hammasi sacrifice bo'lgan narsalar-da. Yoki o'sha social mediada o'zi ko'proq odamni kuzata olmasligi. Yoki o'sha Mil Masketa degan bo'lsa, o'tdi, kitobini, biografiyasini o'qisangiz ham, hozirgi hayotini ham o'qisangiz, oilasi sacrifice bo'lgan. Oilasi, do'stlari sacrifice bo'lganda.
Yoki juda zo'r yaxshi otalarni taniyman. Biz ham o'zimizda ham intervyularda ko'rganmiz. Bolalari bilan zo'r vaqt o'tkazadi. Bolalari bilan har kun 1 soat, 1.5 soat, 2 soat, butun yakshanba vaqt ajratiladi. Lekin career wise bo'ldi, uni pikiga chiqib bo'lganda, ya'ni shu middle o'rvinda qolib ketgan. U yoqiga u o'zi xohlaydi balansni ushlashni. Unga u yoqiga pul kerak emas. O'zi prosta balansni ushlashni xohlaydi, lekin u men ko'raman growth uchun o'sha narsadan voz kechish kerak. O'sha bilish kerakda, u narsani kechib olish kerak. Lekin hozirgi rezultat ham zo'r. Lekin uni capacity'da extraordinary qilib olsa bo'ladi-da. Extraordinary. O'shanga haqiqatda country wide rezultatlar uchun sportsmenlarni aytamizmi? Masalan, matematikada olimpiadaga chiqib olsinmi, shaxmatdan chempionatga chiqib olsinmi, qolgan fara sacrifice bo'ladi baribir. Lekin o'tirib choyxonada o'tog'laringiz shaxmatni yutib qo'yish uchun hamma narsadan kechib olish shart emas. Lekin mahallangizda chempion bo'lish uchun. Lekin bizani bolalar borib kelishdi-yu, Malayziyaga, Indiyaga borib chempion bo'lib kelishdi. Unaqa holatda qurbon bo'ladi boshqa narsada. Majbur, chunki qolganlar qurbon qilganda. Nima turdagi o'yin o'ynayotganingizga bog'liq. İkisi turdagi o'yinlar bor-da, biz o'ynaydigan o'yinlar hayotda. Bittasi zero sum game deydi, yig'indisi 0 ga teng. Bu degani -1 manda +1 bo'lish uchun sizda -1 bo'lish kerak. Qo'shsak 0. Ya'ni misol uchun blogerlik. Bu zero sum game. Yoki muallif kitob yozish, yoki futbolchi bo'lish, yoki ashulachi bo'lish, yoki aktyor bo'lish. Oscarga eng zo'r aktyor nominatsiyasi nechta odam oladi? Har yili bitta odam. Eng topovi kinoda nechta aktyor o'ynashi mumkin galni rolda? Bitta odam. Ya'ni kimdir o'ynadi degani, kimdir o'ynamadi degani. Xuddi shunaqa. Shunaqa sohalarda Petersonning gapi 100% to'g'ri keladi. Chempion bo'lish, avtor bo'lish, blogger bo'lish, yozuvchi bo'lish, ashulachi bo'lish, aktyor bo'lish, siyosatchi bo'lish. Buni hammasi zero sum game. Nomeradim bo'lsa. Ha, o'sha sohada nomeradim bo'lmoqchi bo'lsangiz, zero sum game'da. Zero sum game bu yig'indisi 0. 4 ta o'yinchimiz, 4 tanamiz o'ynayapmiz. Menda +4 bo'lishi uchun -2, -1, -1 bo'lishi kerak. O'shanda 0 bo'ladi yig'indisi. Bu zero sum game deyiladi. Bunaqa o'yinlarda majbursiz qurbonlik qilishga. 0 nomeradim bo'lish emas. Shunchaki pul topish uchun ham. Shunchaki, ya'ni misol uchun agar men blog boshlaydigan bo'lsam va blogdan orqasidan men tirichilik qilmoqchi bo'lish boshlasam, men qolgan hamma sohamga zarar yetadi. Shaxsan menda. Chunki nimaga? Meni konkurentlarim kimlar bo'ladi? Faqat hammasini tashlab blogingimni shug'ullanayotganlar bo'ladi-da. Men bu yerda ham oilam ushlab, ham tadbirkorligim ushlab, ham deylik maqola yozish, kitob o'qishim ushlab, shaxsiy rivojlanish, ham diniy rivojlantirishlarni, o'zimni darslarimni ushlamayman. Chunki u yoqda zero sum game demanda, yig'indisi 0 ga teng o'yin o'ynayapman. O'tdi, hamma narsani voz kechmasam, hamma narsadan voz kechganlar bilan konkurentsiya qilolmayman. Hamma sifatli bo'lmaydi u darajada aniq bo'lgan narsalarimiz biznesda yoki shunaqa. Siz biznesda zero sum game o'ynaysiz? Yo'q, endi non zero sum game'lar bor. Non zero sum game o'yinlar bor, bu biznes. Va unscalable jobs, kattalashtirib bo'lmaydigan kasblar bor. Misol uchun, shifokor, buxgalter, marketolog, tam o'qituvchi, tadbirkor buni aytdik uje. Mana shunaqa kasblar bor, bular non zero sum game. Bittasini zo'r bo'lishi boshqasini noniga ta'sir qilmaydi. Mana bu kasblarda balans ushlasa bo'ladi. Pikka chiqsa ham bo'ladi, tashkilot. Pikka ham chiqsa bo'ladi, lokalni. Lokalni pikka ham chiqsa bo'ladi. Misol uchun, deylik shaharda zo'r tish shifokori bor. Xo'p, nechta kasal ko'ra oladi u? Ha, ko'rsa oyiga 100 ta, 200 ta ko'ra oladi. Ya'ni o'shaning uchun ham zo'r shifokor deb hamma har xil odam aytadi. Lekin zo'r yozuvchi deganda hamma bitta ikkita odam aytadi, ya'ni bitta odamga to'xtash kerak, majbur bo'ladi. Zo'r siyosatchi deganda ham shu bitta odamga aylanib kelaveradi. Zo'r bloger deganda ham o'sha ko'pchilikning fikri bitta odamga aylanib kelaveradi. Hamma uchun zo'r do'xtir, lekin har xil. Zo'r shartarosh ham hamma uchun har xil. Bu non zero sum game. O'shaning uchun ajratib olishimiz kerak, qanaqa o'yinni o'ynayapmiz biz? Qaysi o'yindamiz? Yig'indisi 0 ga teng o'yindami? Yoki yig'indisi 0 dan kattaga teng bo'lmagan o'yindami? Mana yig'indisi 0 ga teng o'yinlarda hamma narsadan kechishga majburmiz, boshqa joy yo'q. Agar Nobel mukofoti
yiliga bitta odamga gina beriladigan bo'lsa, kimdir oldi degani, kimdir olmadi deganimi, bu zero sum game. Chunki o'zi xohlagan narsaga erishmaydi. Ha. U tutadigan konkurentlarning hamma narsadan kechganlar-da. Shuning uchun gapida jon bor, bu qaysi turdagi o'yinlarni. Unutganmiz kim? Bu finite games deydi. Kitob bor shunaqa. Finite and infinite games degan. Cheksiz va chekli o'yinlar. Men degan bu yerda masalan men holatimda biznes agar ana qilmoqchi bo'lsam, bu yerda men zero sum game o'ynashim shart emas ekan. Ya'ni hammasini olib ketsam. Ha, u biznesda aynan shart emas. Chunki biznesni ko'payishi u zero sum game emas bizneslar. Boshqa bizneslarning ko'payishiga sabab bo'ladi. Biznes boshqa biznesga muhtoj. Shunaqa, ya'ni bu qiymat yaratiladi. O'zingizdan ham so'rashingiz kerak. Masalan, o'zingizda qanaqa nechta sfera bo'ladi? O'zingiz qanaqa yuritasiz bu narsani? Qancha deb analiz qilasiz? Shularni qarab so'ng. Habit bilan track qilaman. Habit bilan shu menda bir ko'p sizdan kam menda 14 ta bo'lsa kerak, 15 ta bo'lsa kerak menda. 5 ta ertalab, 5 ta abedda, 5 ta kechqurun. Va men prioritetlar bo'yicha qo'yaman. Ya'ni nimadandir kechish kerak bo'lsa, misol uchun ba'zan vaziyatli bo'ladi, kechish kerak bo'ladi. Nimadan birinchi bo'lib nimadan oxirgi bo'lib kechaman? Birinchi o'rinda nima turadi? Ikkinchi o'rinda nima turadi? Uchinchi o'rinda, to'rtinchi o'rinda, beshinchi, mashinada nima turadi deganda, o'sha prioritetlar turadi-da. O'sha sanab o'tirib spiska qilmaganman. Lekin aniq o'tdi, sog'liq bor, health, o'sha sport bor, o'tdi aniq family bor, o'zimni oilam va men 41 qismi bo'lgan oila, extended family. U oila bor. Albatta o'tdi o'sha ish bor, ish deganda o'sha biznes nazarda tutaman. Albatta o'tdi o'sha blog bor, do'stlar bor, o'tdi i poznavanie mira degan joy bor. Ya'ni dunyoni tushunishga harakat qilish. И шу духовность. Дилик исламны таныш. Озымны таныш. Етті дейкен. Етті дейкен. Азар болышымыз бойынша. Ва приоритетлі қойылады. Ва бұрандымы ішіз көп айды. Екі ойлавей тадбір чықып олды. Екі мұман қарар шықар шығар шығар болды. Шу қолатты. Мән бұлай приоритеткен қойкен ма. Бірінші орынды нымы тұрады. Нымы қысабыге нымы кечіледі. Misol uchun do'stim bilan ujum bor, oilamda kimnidir tadbiri, bog'chada tadbir bo'lamda. Ishimda nimadir chiqib qoldi ertalab, lekin o'sha payt trenirovkam bor. Darsim bor islomdan, misol uchun xuddi o'sha payt miravazrenie, dunyo kengayishdan darsim bor. Blogga maqola yozishim kerakki, syomkam bor, lekin bu yerda ishim bor. Mana shunaqa to'qnashuvlar bo'ladi-da ba'zan. To'qnashuvlar bo'ladi. O'shaning uchun boshida menda teng edi, lekin keyin prioritetlar qilib olishga to'g'ri keldi. Eng birinchisi sog'liq. Oila emas. Sog'liq. Ma'nan ham sog'liq. Birinchi, ya'ni chunki sog'lig'im yomon bo'lsa, men hammaga og'irligim tushadi. Kasal bo'lsam, oilam menga o'zini vaqtini ajratish kerak bo'ladi. Biznesda ishtirok eta olmayman. Darsga ham kela olmayman. Hamma narsa atmen bo'lib ketadi-da, ya'ni orqaga ketadi. O'shaning uchun sog'liq tishi ushbomi, qatimdir og'risa shifokorga borish bormi, shamollaganimda o'sha dori, umuman dorilar sotib olish bormi, tishni zal umuman qoldirmayman. Ya'ni ani prioritetlar shunaqa tuzlar. Ya'ni keyin o'sha keturadi o'zi. Keyingisi oila, keyingisi o'sha duxovnost, keyingisi biznes, mashinaq keturadi. Tanlash kerak bo'lganda bir-biriga to'qnashtirib tanlash uchun-da. O'zi shu holatda misol uchun endi baxt darajasi bo'ladi-yu. Misol men oxirgi aytaylik 2 haftada shuni masa ana qildim-da. Odam qachon baxtli bo'ladi? Aytaylik 10 va 10 dan 10 baxtli bo'lmasi hisoblashni shuna qildim. 8 ta anaqa bo'lsa, 8 tadan hammasidan 10 balli nizomda misol uchun necha dur ball qo'yaman, hammasini qo'shib turib bo'la olaman 8 ga. Shunday ekan, menda taxminan 8 men boshqa tur hisoblayman. 8 yanada ro'yxatga chiqdi. Men hozirgi holatimdan kelib chiqdim, ya'ni 3 oy avvalgidan yoki 1 yil avvalgidan kelib chiqib turib hisoblasam, ya'ni o'zim atrofimdagilardan kelib chiqsam,
yomamaz rezultat. O'zi mashin narsani olib oladi, baxt qana qilib. Demak, o'z baxtni qachon odam ya'ni hamma tarafdan baxtli bo'lishini qasdi. Mashinada hammasidan top bo'lsa baxtli bo'ladimi? Maqsad baxtli bo'lishmi degan savolni berishimiz kerak biz. Baxtli bo'lish bo'lsa, ha. Qur'onda baxtli so'zi bir marta kelganda. Bir marta kelgan ekan baxt so'zi Qur'onda. 8-oyatda, adashmasam, 10-sura yoki 8-sura. Baxtiyorlar jannatdadir degan. Bu dunyoga nisbatan baxt so'zi ishlatilmaganda. Bu bu tema juda ushlashga qiyin mavzuda. Ya'ni qo'lingiz bilan ushlab ko'ra olmaysiz. Va odam o'zi baxt bilan biz odam sifatida baxt va rohatni adashtiramiz. Pleasure. Dopaminovi qoniqish bilan shunchaki baxt tushunchasini adashtiramiz. Va shokolad yeb dan keyin kelgandagi rohatni baxt deb tushunadigan odamlar ham bor-da. Yoki xursandchilik, xursandchilikni baxt deb tushunadigan. Dard ichidagi odammi baxtli emas deb o'ylashi mumkin-da. Odamlar kasalxonada yotgan odam ham baxtli bo'lishi mumkin. Bitta qo'li kesilib ketgan odam ham baxtli bo'lishi mumkin. O'lim arafasida yotgan odam ham baxtli bo'lishi mumkin-da. Bu juda o'lchashga qiyin, hammaga individuallik bo'lgan, murakkab mavzular, murakkabligining sababi ular individuallik. Hammaga har xil universal emas-da. Va maqsadni agar baxtli bo'lish deb olinadigan bo'lsa, buni o'lchovi yo'q-da. O'lchamaysiz. O'lchashga harakat qilasiz. 8, bugun 7.5, keyin 6.5, 9. Harakat qilasiz, lekin bu sabab sun'iy o'lchovda. Sun'iy o'lchov. I men nima qilaman? Men baxtli bo'lish haqida o'ylamayman. Bu haqida qachon o'ylaganimni eslamayman. Baxtli bo'lish haqida mana qarang, odam bir narsa qachon o'zi bir narsa to'g'ri foydalanilyapti, to'g'ri funksioniringa qilinyapti deganda, to'g'ri foydalanilyapti deganda, u nima yarat maqsadda yaratilgan bo'lsa. Nima maqsad? Yaratilgan maqsadi bo'yicha, masalan, laptopni yaratib, ishlab chiqarilgan narsasi uchun ishlatsangiz, uni to'g'ri ishlatyapsiz-da. Uni olib turib, podstavka qilib qo'ysangiz, bo'lmaydi bu. Gulga podstavka qilib qo'y. Uning uchun yasashmagan-da buni. Odamni yaratilganligini maqsadi bor-da o'zi. O'sha odam yaratilgan maqsadi o'sha yo'lda ketayotgan bo'lsa, yetisha olmaydi unga oxirgacha. Lekin o'sha yo'lda ketayotganini bilsa, bo'ldi, u xotirjam bo'ladi. Men xotirjamlikka harakat qilaman. Yozib qo'yganman, ichki xotirjamlik sari. Ya'ni men xotirjamlikka harakat qilaman. Xotirjamlik deganda bu nima desa, bizani xavotirlarimiz bor-da, odamlarni, odamlarni o'zini ichidagi xavotirlar bor. Biz xavotir olamiz boshqa odamlarning fikridan, bizning haqimizdagi. Biz xavotir olamiz o'zimizni o'zimiz haqimizdagi fikrimizdan. Biz xavotir olamiz kelajakdagi moliyaviy holatimizdan. Biz xavotir olamiz bizani bizning haqimizdagi fikridan odamlarni. Ko'p narsalardan xavotir olishimiz mumkin-da. Xavotir olamiz, o'ylanamiz. Mana shu xavotirlardan xolis bo'lish xotirjamlik. Xotirjamlik deganingizga oila qurish bo'yicha gaplashdik. Masalan, shu undan keyin shu Yana o'rgandim, masalan, o'zi bizni aynan musulmon odam oila qurayotganda nimaga e'tibor qaratish kerak, shu bitta to'rtta anaqasi keltirilgan-ku, normal alifanni anaqasini ko'rib qoldim, oila primarych degan anaqasini. Tetrodda bitta eng muhim narsa bor, bu xotirjamlik ko'ra olishim kerak. Masalan, shu qizni ko'rdingmi yoki shu anaqa ko'rdingmi, xotirjamlikni ko'rsang o'sha odamni, ya'ni o'zingni eng muhimi shu bo'ladi. Endi misol uchun otda ilmi ham musulmon bo'lish kerak, lekin ilmi anaqasi emas. Ya'ni yoqish kerak, xotirjamlik bo'lish kerak. Qur'onda ham aynan turmush bob anaqasida adashmasam shu kelgan ekan. Bir-birlarga ya'ni bu sizni ko'zingizni quvonchi bo'lish kerak. Ko'zingiz qachon quvonadi, u sizga xotirjamlik bersa. Shunaqa. Biz uydan xotirjamlik izlaymiz. Xavotir, xavotirdan xolislik, xolilik. Xavotir bo'lmasligida va baxtli bo'lishdan ko'ra xotirjam bo'lish qiyinroq.
Lekin xotirjamlikka intilsangiz, baxtli avtomatik bo'lasiz. Endi men bir telemashada ta'zim temani bo'ldi. Turmush o'rtoq tanlayotganda. Demak, qanaqa qilib misol uchun buni aynan aniqlasa bo'ladi? Ya'ni bu quvonch bo'lishini yoki sizni xotirjamlikka olib kelishini. Chunki ba'zi ko'rinishdan endi yoqish mumkin. Bu degani u xotirjamlikka olib keladi deganimi yoki quvonch olib keladi deganimi? Yoki misol uchun aytaylik, u odam bilan gaplashib ko'rish kerakmi? Qanaqa gaplashganda qanaqa gaplashib ko'rish kerak? O'zi bizdagi ba'zi ham biz dinimizda bor-ku, mahram va mahram aloqasi bor. Ya'ni mahram bilan bo'lgan vaqtda gaplashda o'z nasib bo'yicha aziganlar. Fundamentalning fundamentga boraylik-da. Xotirjamlik nima bilish uchun xotirjam emaslik nima degani bilishimiz kerak. Xavotir nima degani bilishimiz kerak. Xotirjam bo'ladi inson qachon? Qaysi odam xotirjam bo'ladi? Qanaqa odam, qaysi turdagi odam xotirjam bo'ladi degan savol. Voqelik bor, atrofimizda bo'layotgan voqealar bor, realnost. Voqelikni maksimalni adekvat tushunadigan odam xotirjam bo'ladi. Maksimalni to'g'ri tushunadigan, qandoq bo'lsa shundayligiga yaqin ko'radigan. Maksimalni rostakamidagi ko'ra oladigan odam xotirjam bo'ladi. Asldek. O'sha Husan xon domla aytadilar-ku, ilm nimaga kerak deganda, voqelikka tushunish uchun kerak. Bu o'tgan voqealarni sizga tushuntirib beradi ilm. Realnost. Biz yashayotgan realnost, voqelik. Shuni maksimalni bira olish, shuni olish xotirjamlik olib keladi odamga. Va xavotirni nima olib keladi desa, shuni yo'qligi, odam yaxshi to'liq ilm yo'qligi yoki noto'g'ri ilm borligi. Noto'g'ri tushunchalar borligi. Bitta misol. Aslida mana deylik, bizni xavotir oladigan narsalardan bittasi, odamlar xavotir oladigan narsalardan bittasi samolyotga chiqish. Uchishdan qo'rqishi mumkin. Xavotir xotirjam emas. Nega? Chunki avariya bo'lib o'lib, tam o'lib ketaman osmonda deb o'ylash mumkin. Lekin ilmi bo'lsa, voqelikda yiliga samolyot dan deylik samolyotda 30 ta 40 ta odam o'lyapti. Mashinada bo'lsa 700 ming 800 ming odam o'lyapti. Ilmda bu ham buni bilish. Bilsa u xotirjam bo'ladi. Ilm xotirjamlikni olib kelyapti. Voqelikka aslidagi bilyapti. Unda noto'g'ri ilm bor. Har 3-chi samolyot yoki katta aviakatastrofalar eslab qolgan, Eronda bo'lgan samolyot tushuna, Ukrainada bo'lgan de noto'g'ri xavotirlar olib keladi va xotirjamlik yo'qoladi. Yoki yana bir voqelikda asli bo'lgan narsa, odamlar doim o'zi haqida o'ylaydi. Men qanaqa ko'rinaman tashqaridan? Mening gapim qanaqa eshitilyapti? Men haqimda odamlar nima deb o'ylayapti? Hamma shunaqa. Va deyarli hech kim boshqa odam haqida 10 sekunddan ko'p o'ylamaydi. Va asliyat shu, realnost shu, voqelik shu-da. Lekin biz buni bilsak, xotirjam bo'lamiz, men haqimda hech kim hech narsa o'ylamaydi. Paypog'ochi ikki xilmi? 10 sekund ushlab turadi. Voy paypoq ikki xil ekanmi? Bo'l, 10 sekunddan keyin unutib yubordi. Voy yirtig'i bor ekanmi? Voy hadani to, bo'l, unutib yubordi. Voqelik shuni, shuni bilsangiz, odamlar meni haqimda o'ylayapti-yu, odamlar nima deydi degan fikr bo'lmaydi. O'tib ketadi. Bilasiz shu, yo'q, hamma o'zi bilan o'zi ovora. Realnost shunaqa chunki. Asliyat shunaqa, hammaga o'zining nafsi qiziq, o'zining kelajagi qiziq. Siz bilan ish yo'q. Lekin xavotiri, noto'g'ri ilmingiz bo'lsa, yo'q, odamlar meni o'ylaydi, meni gapiradi, mana shu sochim qishib olinganini biladi, sochim mana hozir, bugun meni sochim yo'q. Lekin aytmagunimcha bilmaysiz. O'ylasam, yo'q, meni sochim yo'q, qanaqa videoda qanaqa ko'rinar ekan, odamlar nima der ekan deb o'ylasam, menda xavotir paydo bo'ladi. Bu xavotir noto'g'ri ilmga asoslangan. Voqelikni noto'g'ri baholamasligimga asl unaqa emas, odamga hech qanday farqi yo'q. Tirnog'im olib olinmasdan ichi qora bo'lsa ham farqi yo'q. Natijada noto'g'ri qadamlar. Xotirjam odam bu voqelikka maksimum tushunadigan odam.
Hamma narsa Alloh qo'lida deydi, xotirjam biladi. 100% to'g'ri aytibdi. To'g'ri, detallarni bilmasligi mumkin. Taqdir qanaqa ishlaydi, qazo qadar qanaqa ishlaydi, sababiyat qanaqa ishlaydi. Yoki qanaqa qilib sababdan tavakkul yuzaga kelib turib bilmasligi mumkin, lekin voqelik 100% his qilyapti. Menga hech narsa bog'liq emas deyapti. Realnistga to'g'ri kelyapti-da. Sababki ishonib qolganlar voqelik, men bo'ldi ishlarim qattiq bo'lish kerak deydi va xavotirda o'tiradi. Skilllari zo'r. Hamma nimadan gaplashadi, zo'r qiladi, zo'r qilib chiqaradi biznesini-da. Lekin xavotirda, nimaga? Chunki voqelik u ilm oxirgacha emas. Entropiya, ya'ni koinotda entropiyasi, noma'lumlik miqdori juda ko'pligini bilmaydi u. Ilm yetishmayapti deb o'tdi ham. O'shaning uchun xotirjam odamlar aslida eng ilmli odamlar-da. Voqelik haqida ilmi bor ularning. Atrofdagi bo'layotgan voqealarni interpretatsiya qila oladi degan. Ular u ilm misol uchun katta anaqasi bor. Sourcelarni qanaqa to'xtatadi? Etilik u aloqada anaqaman yoki ham ilm o'rganilsa o'zi yetib chiqadi. Bu mana atrofimizdagi bo'layotgan jarayonlar bu mana siz bilan biz gaplashib o'tiribmiz, bu psixologik jarayonlar. Bu sotsiologik jarayonlar. Ximik jarayonlar, fizik, biologik hamma fanni yaxshi o'qish kerak. Shariatda juda ham yaxshi o'qish kerak. Ya'ni fundamental aqida, fiqh ilmlarini zo'r bilish kerak, ruhiy tarbiya. Fundamental bu ilmlarni zo'r bilish kerak. Voqelik ta'riflaydi ximiya, biologiya, fizika, geografiya, tarix. Hammasi bo'layotgan voqealarni ta'riflash. Faqatgina boshqa linzadan qarash. Bundan o'rganish kerak. Funda eng muhim joylarini faqat. Eng asosiy joylarini. Hammasini. Asosiy joylari. O'sha realnistni bilsangizgina xotirjamlik keladi o'z vaqti bilan. Xotirjamlik keladi. Va yana bir narsa, o'sha realnist voqelikni bilganingiz sari siz sizga bog'liq bo'lgan narsalar va sizga bog'liq bo'lmagan narsalarni chegarasini aniqlab olasiz. Sizga bog'liq bo'lmagan narsalarni chegarasini ilm beradi. Bo'lmanga bog'liq emas bu narsa. Bu videoni olish bizning ishimiz. Bu qancha prosmotr bo'ladi bizning ishimiz emas. Bizga bog'liq narsa emas. Xavotir olmayman men. Qo'yib yubordim. Menda emas u. Mana xotirjamlik shundan keladi. Menga ham ilm kerak. Xotirjamlik harakat qilish kerak. Xotirjam odam avtomatikki baxtli. Baxtli odam avtomatikki xotirjam emas. Baxtli odam baxtini yo'qotib qolishdan xavotirayotgan bo'lishi mumkin. Ertaga yo'qotib qo'ysam-chi, ertaga nima deb bo'lib qolsa-chi. Shuna. Bo'lmadi. Darsdan ketdim.